Uzun HTML darsidagi 46 qism HTML5dagi torbat xizmatchisi. HTML5dagi web worker orqasida ijro bo'ladigan JavaScript bo'lib, torbatning iqtidoriga ta'sir ko'rsatmaydi. Ya'ni shu xizmatchi, ya'ni web worker ba o'rinda kuchurlar yangilindi, torbatning boshqa qismi tinch holatda jim turaverdi. Uni navbatda internet explorerdan boshqa barliq tor ko'rgishlar qo'llaydi. Web workers sirtqi ulanish hujjati ichiga yozilg'achqa tövendeki JavaScript obyektlerini ziyorat qilolmaydi. Masalan, window obyekti, document obyekti, parent obyekti qatorliqlar. Endi misol qaraydigan bo'lsak, masalan, mana bir worker uchrab buningki asli kodi, masalan, bu yerda start worker deb, bu yerda JS kod orqali buningki mana bu xizmat nimsini bu yerda belgilab chiqqan. Mesela bunun önümünü ko'rgan bo'lsak, ama workerni ijro qil degan knopka orqali ijro qilsak, mayadagi sanoq sonninki soni uzluksiz eshib mangdiliki ma sanash, masalan, ma knopka qatorliq ma betning yuzda bosh qismida bet yangilanadigan yoki bet o'zgarish bo'lib, yangi bet ochilgan holatdagi unda unum bo'lgan o'xladatdagi ish faoliyatining hech qaysi bo'lmadi. Buni ma to'xtatishni bosgandan keyin bu to'xtadi.